Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Xorazm Xonqa kanali. Hozir biza yana pomidorchi og'alarimizdan so'radik baholarni. Pomidorlar kelib boshladi. Gerakini olaverasizlar. Dim ko'p. Qizil pomidorlar 4000 so'm, ko'klari 3000 so'm og'alar. Kanalni aytib kelsangizda 200 so'm скидка bor. Bor desa katta pomidorlar bor og'alar. Bular 5000 so'm irilari. Yerlar. Og'alarimizni manziliga keladigan bo'lsak og'alar, Dehqon bozorni arqa tarafida joylashgan. Bandayna shashlikchilar, shashlikchi og'alarimiz Hasan Husayn. Suv оптом do'koni yana shu yerda yana sotadilar. Доставка bor. Nomerlarni aytib bering nomerlarni. 50'lik 50lik 070 070 92 26. 92 26. Ya sen, Заказ ataverasizlar senin og'alar. namını aytıp kelseler 200 som 500 som adam скидка bor. 200 so'm 500 so'madan скидка bor yana og'alar. Xorazm Xonqa kanalidan kelsangizlar.